Aka, qilmang bo'ldi. Man senga ko'chaga chiqib o'yna dedimmi? Qo'rqitma ichiga, aka. Man qilganim yo'q-ku. Nima ish buyurdim senga? Ona o'ra bo'lik vodoprovodni. Ha, bor, dadangga yordam ber. Ha. Baqani ichini tozalab to'lib ketibdi. Ketmayapti-ku bu. Aka, mana bu bilan tozalab ko'ring. Aka, to'xta. Aya. A, ur, bir baquvvatroq qil, ur, kuching bormi, bolam? Uraman shuni. Ana shunday loyiqsa tutun chiqmaydi. Tegma, o'zim qilaman. Ey, dadasi, shuni ganch qiling. Aralashmasan cho'p aqotingni qil, zakoni bo'libdi. Go'rda ham bilmaydi. Toz hamma narsani kuydirdi, ado qildi bu odam. Ey, Nima qilasan buni, aka? Hozir ko'rasan. Ana bu yil. Ha, xarsang tosh. Velella panglamay. Chiq hovliga, ukangaga yordam ber. Man uylarni yig'ishtiryapman-ku. Toza uyda nimasini yig'ishtirasan? Kes. Tanlayverma, hammasi bir xil. Jim, qani u kichkina avlad. Qochi, unday qilmaydi uni. Ana shunday qiladi buni. Ma. Aka, ber, man uray. Aka, ana bo'shab qolibdi-da. Yo'q. Mana salafandi, mana yaxshilab qoqlaring. Reka bilan qoq. O'tgan safargidek sim bilan tish tashlamalaring. Man sovuq yedim, qilmayman. Hayt orqangga! Aytganda qil. Molla sovqotadi. Mayda maydaroq qilib, oyog'im tagiga bosib tashlaydi mol. Mana qilyapman-ku. Ming'illama. Bor, san somonni ivit. Eski suvni to'kib tasha, yangi suv sot, tushundingmi? Men nima qilay? Sen bor, pechkani oldida o'tirib, Tetrising o'yna, xo'pmi? Hay. Mana Tetris o'ynayman. E, qay! O'ynataman senga Tetrisda. Hammang o'l tez-tez. Ana o'tin maydalab ichkariga taxlab qo'y, kechasi daqillab chiqasan. Qoch, qoch. Shu bilan boshingga bitta uraymi, a? A shu pechkaga sig'adimi? Bor, buni to'rtga bo'lib kel. Boy, maydalab kel. Man qilganlar hammasi kichkina beradi. Man qil. Turinglar, bolalarim, botinkalaring pechkani oldiga qo'yib qo'yinglar, issiqqina turadi. Hozir? Tur dedim! Turgin. Yomon gapirmay deyman, majbur qiladi bular. E, menga qaralaring. Qorni suvdan olib kelman, kir yuvib tashay. Qancha oddiy suv yursangiz nima qiladi? Yoshlik sani o'ylamagan kim. Kiyim olganman, qara. Mana futbolka. Tezroq bo'linglar, tanaffus tugadi hozir 5 minutga. Hozir? Tezroq bo'linglar, biz ham kiyinishimiz kerak. Kerak. Ey, men qolib ketdim, to'xtanglar ey. Bo'yma-bo'y saflan. Sani formang qani? Ustoz, man kasal edim. Kasal bo'lsang chiq o'tir. Sani krossovkang qani? U? Uyda qolib ketdi, ustoz. Nimaga o'zing qolmading uyda deydi hozir. O'zing nimaga uyda qolmading? Nimaga shiming qolib ketmadi uyda? Gaplashma! Agar tuflingni izi qolsa, o'zing tozalaysan. Xo'p, ustoz. Hamma o'ngga. 5 круг yuguramiz. Шагом марш! Safdan chiqma! In questo caso direi proprio che non è una tragedia, non è. Nag'ma qilma, yugur! Xo'p. Yon tomonga, ha, qizlar. Tizzaga urib, tizzaga urib, ha, ha. Endi badan tarbiya mashqlarini o'tamiz. Ustoz, qizi bo'ldik-ku, futbol o'ynaylik endi. Ko'p gapirma, kel bu yoqqa. Mashqlarni o'rgat bolalarga. Yelkalarni 4 marta oldinga, 4 marta orqaga aylantiramiz. Ey! Boshdan boshla birinchi. Boshdan 4 marta oldinga, 4 marta orqaga aylantiramiz, shunday qilib. Endi o'ng qo'l tepaga, chap qo'l pastga, ana bunday qilamiz, ketdik. Endi bellarni 4 marta chapga, 4 marta o'ngga aylantiramiz. Qaychisimon qolib ketdi. Jumayeva, shu bitta qizni bering, komissiya kelibdi ekan. Shu oynalarni artib chiqsin. Ana, tursam bor. Ke qizim, o'zi ikkita trezacha. Koptok qani? Endi sanlarga koptok kerak. Yes. Qani? Hammang 1-2ga sana. 1 2 1 2 1 2 1. Bugungi darsimiz futbolni tarixini o'rganish. Fut degani oyoq. Bol degani koptok. Ustoz, qo'lingizda to'p bilan futbol o'ynaylik. O, bu yangi koptok. Komissiya kelsa so'raydi. Futbolni vatani Angliya. Bo'pti. Mana, olinglar. Ozgina o'ynaylik. Koptok topga bu yoqqa. Tanaffus bo'ldi, bor darsingga yo'qol hammang. Ozgina o'ynaylik, tashla. Yoshlik sani o'ylamagan kim. Dadasi bugun go'sht olib keling, manti qilaylik. Yangi yilga shashlik qiladi-da, ha? Shashlik yeymiz, ha? Yes, shashlik yeymiz. Aka, kompot qaysidan olay? Gilosligidan ol. Aka, archa bor ekan. Olib chiquni ham ketdik, ketdik. Ey, nimaga archani olib chiqyapsan? Ha, yangi yil bo'lsa archani bezataylik. Sizlarni tozalab olib kir uyga. Ana endi yangi yilga o'xshadi. Ha, zo'r bo'ldi. Yo, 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 yo. Bo'ldi, bo'ldi, kelinglar, onamga aytib qo'yaman. Ona, ammamlar kelyaptilar. Bayramda hamma o'zini uyida o'tkazsa o'ladimi? Voy, To'g'ri, to'g'ri, kes. Yopishtirsan tamom. Yopishtir mana. Nima qilyapsizlar? Ona zar bilan yangi yil deb yozamiz ha. Mana qara, mana skoching devorni yulib olmaydimi? Yo'q, mana. Chiq. Yo'q, otyapman. Ey, mana choy bilan otinglar zo'r otilar ekan. Yo'q, e. Buni keyin choyda izi qolmaydimi? Yo'q, ona. Qoldi-ku. Ona, men qilganim yo'q, mana bular. Ibi. Qaysing ochib ichding buni? Ana shularingiz ichgan, ona. Qani tillaring chiqar qani hammang. Qo'shni shashlik qilyapti, ko'mir yetmay qoldi. Ozgina ko'mir bering. E, bir tamom, tamom, gap yo'q. Mana o'zi. Shugina qolgan, oling. Rahmat. Ma buni dasturxonga olib borib qo'y, 12da yeymiz, xo'pmi? Xo'p. Yema! Hay. Qo'shni six yetmay qoldi, ozgina six berib turing. Chopishang ikkita egri sixni aytib bergin. Ha, молодец. Chopsan onangga ayt, ko'zini katta-katta qilib to'g'rab ustiga uksus sepib qo'ysin. Hay. Yana odimlaydi soat minglari. Hayot sabog'ini eslatar. Men oqidan yeyolmayman lekin. Menga ber. O, Pishmabdi-ku. Pishmaganlar olib qo'yinglar, keyingi partiya pishirib olamiz. Esamolaga qaradingmi? Esimdan chiqibdi. Ya, o'tir, hay, o'zim qarab kelaman. Qayga boribdi? Ichib kelar shu. Qo'shni bo'pti, qo'rani ertaga olib chiqib beraman. Tort qo'lingni. Ye, hozir 12da kesamiz. Hamma bilan o'tirib yeysan. To'xta! Muzday narsani ichaverasanmi? Endi issiqqina qilib ich, tomog'ing og'riydi. Men endi ichsang bo'ladi. Ey, ichkim kelmayapti. Ha, ko'zimga kirdi. Ha, qilig'ing qursin. Qilma shuni, qilma. Jemerkin? Mana, Ey, makidan yoqib ber. uchidan yoqamiz. Agar mana shuni cho'g'i palasga tushsin, o'zingni yondirib yuboraman, aytib qo'ying. Tushmaydi ona. Mayli. Hamsoylar ko'chaga salut o'tibdi. Yuringlar ko'ramiz. Yoshlik sani o'ylamagan kim. Seyki bu qiz. Yur. Ey, sekinroq qilib. Hozir. Aziz chiq. Hozir. Ona, men mol boqishga ketdim. Yurmayapti-ku bu. Hozir to'xta. Ana, ketdik, ketdik. Ya qochma, oyog'im bilan qo'rqaman shu. A, bo'l, tom, ketolmay chiqinglar. Ana molingni beliga ne loy surtib olgansan? Bilmasam? Bo'l, surt. Ey, menga ham qolsin. Esarizga ham yozga qanday pomidor surtaydik. Esimizga yo'q, noningni ol, surt menga. Mana bu Valenzot, mana bu Damazot. Mana u Karol, mana u tuz. Ey, Bor qo'ylar qaytarib kel. Qo'lim ko'rib o'ynayapsanlar. Ey, ana chapon bilan ana popka ворота, давай, boshladik. Mana loy tekkanmi, shuni uglab oy-da. Давай, uglab oy. Kel. Bor olib kelay o'zing ey. Mana menga oshir, menga oshir. Oh, oh, oh. Tikon kir, to, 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 to. Ana, ana, ol, ol. Ana, bahona qilmay o'yna ey. Ataylab qildim. Давай, давай, Tep, давай. tep, oldiga tep, tep, tep. Gol! Ey, bu bilan bala ketdi, hisob. Ey, ana bu kim nima o'lay, mani yerimga kirgan. Bilmadik-ku. Bo'lmasa uyga olib boraman-da, maniki ekanda bu. Ey, amaki molimni bering. Buniki u. Kartochka olib keldingmi? Aha, mana. Ana men ham olib keldim. Kartochka emas-ku. Uyimizda qolmabdi, bo'lmaydimi? Uni qo'yma, bu ho'l bu, ol. Aralashib yonib ketadi. Nimadir sasi yopdi. Bu meni choponim. Yoshlik sani o'ylamagan kim.